Batur Qurbonov kanaliga, YouTube kanaliga omad tilab qolamiz. Omadinglarni bersin. Omad shu kanaliga ham a'zo bo'lishinglarni so'rab qolamiz. Barcha mana shu YouTube podpischilaridan iltimos qilamiz. Omad shu kanaliga ham a'zo bo'ling. Rahmat hammanglarga omad. Thank you.
tasek olsun. Kana kana arana çunla. Ko'rsatuvimizda 280-chi avtomobil sohibini taklif qilamiz. Sultonov Zohirjon, qanilar? Eshitdik, ana assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, bu yerga turamiz. Sal orqa sur. Mana sizlar bo'lsa, sizlar Salom to'ra turasizlar. Rahmat operatorlarimizga imkon bering. Tasvirga olishlaringiz. Yanol, ering, sal bu yerga chap qo'yib Assalomu alaykum, Zohirjon, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Yaxshimi yo a'lo darajada? A'lo. Albatta, avtomobil yutgandan keyin menimcha a'lo darajada bo'lishi bu tabiiy holat, to'g'rimi? Zohirjon, mana omad shu ko'rsatuvda keling, sal bu yerga o'tiring. Omad shou ko'rsatuvida o'zingiz ishtirok etib, 280-chi avtomobil aynan sizga nasib etdi. Omad shou ko'rsatuvi haqida taassurotlaringiz qanday? Omad shou ko'rsatuvi haqiqatdan rost ekan. Mana o'ynadim. 280-chi avtomobilni, Spark avtomobilni yutib oldim. Omad shouga ishoninglar, hammangiz o'ynanglar. Haqiqat ekan. Omad shouni hammangiz. Migro xaltirab gapiros, hayajonlanmas. Hayajon kishi. Hayajonlanmang. Sababi avtomobil yutgan odam dadil-dadil gapirish kerak, to'g'rimi? Zohirjon, mana yurtdoshlarimizga juda ham qiziqdi. O'zi qaysi mahsulotini ko'proq xarid qilgandingiz? Shu onam har bozorga chiqqanda, magazinga chiqqanda olib kelaverdi. Har xil Jesco, LSD Marvi lapshalardan olib keldi. Shu snekerni jo'natdi, iltimos qildi. Menga shunday yaxshi niyat qilib, oilaviy muxlisimizdan omad shuga. Shuni bismillah deb ertalab yuborib o'rdim. Niyat qilganim, shu onam Chimkentdan niyat qilib, menga shu dalda bo'lib turgan ota-onam, shularga rahmat aytaman. Sizga ham rahmat kattakon. Chimkentdan niyat qilsa, demak albatta erishish mumkin, to'g'rimi? Aziz yurtdoshlar, biz ham sizga maslahat beramiz. Homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar, LST mahsulotlari, Jesco mahsulotlari, G+ hamda Nasab mahsulotlarini xarid qiling. Maxsus qadoq ustidagi kodni esa qisqa 5400 raqamiga SMS tarzida jo'nating. Ajab emas, bir kun kelib sizga ham omad kuni bo'lsa va mana shunday avtomobillardan biri sizga ham nasib etsa. Ana endi aziz yurtdoshlar, biz sizlarni guvohligingizda 280-chi avtomobilni kalitini o'z egasiga taqdim etamiz. Va shu bilan birgalikda aynan Zohirjonimizning nomlariga rasmiylashtirilgan avtomobil hujjatlarini ham taqdim etamiz. Marhamat, qabul qilasiz. Avtomobillar muborak bo'lsin, yaxshi kunlaringizga nasib etsin. Kelgusida ham omad shou ko'rsatuvi ishtirokchisiga aylanib, bundan-da qimmatbaho yutuqlar sohibi bo'lishingizni chin ko'ngildan niyat qilib qolamiz. Ana endi Zohirjonga, yurtdoshlarimizga samimiy tilaklaringiz, salomlar, tabriklar, umuman omad shou ko'rsatuvida anchadan beri qatnashish istagida yurgan yurtdoshlarimizga niyatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol izhor qilishingiz mumkin. Kameralarimiz sizga muntazir, marhamat. Rahmat. Hamma yurtdoshlarim, meni qo'llab-quvvatlab turgan Xorazm viloyati, hamma Shovot tumani, Monot qishlog'idagi hamma aholiga, mana eldoshlarimizga, yurtdoshlarimizga, qo'shnilarimizga, hamma qarindosh urug'larga, qudalarga, andalarga hammasiga rahmat aytaman. Hammasini omad shouga chiqishini istab qolaman. Hamma shunday omadli inson bo'lsin. Akanga bir kilitni. Shu Spark avtomobilni otamga topshirishni niyat qildim. Zohirjonga avtomobilni otangizga taqdim etmoqchisiz, to'g'rimi? Bitta chiroyli guldiroq qarsigilarni aytasiz.
Yaşa. Tarsayla, tarsayla. Yani bitti kolla patla verilir. Aziz yurttaşlar, eğer sizde hem öz padar buzurgu var İngizge, ana canı İngizge, yok ki bulunsam, yakınlar İngizge, avtomobil, sabah kılıç niyeti bulurken bulursa, bunda imkaniyatını sizge amaç şu elbette takdim etedi. Bunun için ise bizim hamilerimiz tamamen işlep çıkarılgen maksulatlarını harit kılın. Acaba emez. Bir gün gelip sizge hem amaç kulu baksa. Hani indi? Ana endi zo'xtaka. Mana otajoningizga avtomobil taqdim etdingiz, to'g'rimi? Shu otamni, onamni duolari bilan shu natijalarga erishib yuribman dedingiz. Otajoningizni ham davramizga taklif qilamiz, bitta chiroyli duo qilib beringlar. Qolganlarni ham bitta duo qilib bersanglar, hammaga nasib etsin. Dodangizlarmi bular? Bu ne istiyorum? Atası! Atası! Ben bir gün su aylarını taşındı bir kette YouTube'a geldiler. Her rahmet. Şu Ahmet Çırpan'ın hemen şükürbanlar, hemen şu muhlisleri. Acet ya, hemen Çırpan'a. Şu Resultan'ın kurtuluşu bir gün başın geldi. Hemen tebrik etmişim. Hem o aylarını, karındaş babasını tebrik şu hamileri gelen rahmet. Bu teşkilatçıları gelen rahmet. Hakikaten bu oyunda şu hava diyenden beri hafine geldiğini bildire. Selge rahmet. Bu iki maşı ben anladım. İki maşı ne? Ben şu maşıda köpeği verdim. Siz bana kayı gene verin. Biz sizi tutup ara verin. Hemen getirdim. Rahmet. Hazır, hazır, bir minut. Bize bir an yapalım, hazır. Aziz yurttaşlar, bir. Aziz yurttaşlar, biz barchangizga chin ko'ngildan omad yor bo'lishini tilab qolib, avtomobillar topshirish marosimini davom ettiramiz. Bizning keyingi manzilimiz esa Sirdaryo viloyati bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Chiroyli chiqdi. Xudo xolisi, rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Omin. Tushdingizmi? Koymayın. Allah ekber. Rahmet kan belirge, sağ buluyla, çerçeveyle. Ertek saat 12'de sadaka, emme ye. Karındaş oğullar. Ertek'e şöyle. 12'de. Ertek'e de sadaka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? YouTube'ga bir narsa deboring. Nima deng? YouTube qaysi kanalni? Shavvat Botir Qurbonov. Mana hammani raqsga tashlab. Shavvat Botir Qurbonov kanaliga, YouTube kanaliga omad tilab qolamiz. Omadingizni bersin. Omad shu kanaliga ham a'zo bo'lishingizni so'rab qolamiz. Barcha mana shu YouTube podpischilaridan iltimos qilib qolamiz. Omad shu kanaliga ham a'zo bo'ling. Rahmat. Hammangizga omad.